Халк вакиллары, халк арасыда. Олий Мажлис Қонунчили Палатасы Мехнат ва Иштимои Масалалар Комитасының бір гурух азалары Алмалық шахры корхона ва ташкилотлары. Уку муассасаларда болып, янги тахрирдаги мехнатты мухафаза қилиш тоғрисидаги қонун ижроси. Ишчи ходимларга мехнат мухафазаси бойича яратилган шароитлар билан яқиндан таништилар. Тафсилотлар Олима Хамроева лавхасида. Алмалық кон металлургия комбинатига қарашли Қалмақыр кон бошқармаси. Мутахассисларнинг таъкидлашича, қурама тоғ тизмалари этагидаги 500 метр чуқурлик, яъни ер қарида таркибида 18 хилдан ортиқ элементлар мавжуд. Мана бу очиқ карьердан олинган руда таркиби иқтисодиётимиз учун катта аҳамиятга эга, рух, қорғошин, олтин каби муҳим элементларга эга. Қалмақыр кони 24 соат куну тун ишлайди. Иш 2 сменада ташкил этилган очиқ конда меҳнат қилаётган ишчиларга иш берувчи томонидан махсус имтиёзлар яратилган. Ишчилар доимий равишда тибби ko'rikdan o'tib, kiyim-bosh, oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlanadilar. Konga tashrif buyurgan deputatlar ayni yo'nalishdagi ishlar bilan yaqindan tanishdi. Eng muhimi hududda bo'lganimizda kon lahimlarini yumshatish uchun bajarilgan navbatdagi portlatish ishlariga biz ham guvoh bo'ldik. Mehnat qonunchiligi bo'yicha qabul qilingan qonunlarni ijrosini joylarda o'rganish bo'yicha shu yerga chiqdik. Avvalo bu yerda ishchilarga yaratilgan sharoitlar, ular ijtimoiy ta'minot masalalari, tibbiy ko'rikdan o'tishi va barcha qonunlarni shu yerda ish beruvchi bilan ishlovchi o'rtasidagi munosabatlarni o'rganyapmiz. Bu yerda namunali tarzda ish tashkil qilingan ta'lim muassasasi bilan ish beruvchi o'rtasida hamkorlik o'rnatilgani bu namunali tarzda tashkil qilingan. Olmaliq kon metallurgiya kombinati tarkibidagi markaziy ta'mirlash mexanika zavodidamiz. Ishlab chiqarish majmuasida 4 ta quyish sexi bor. 1127 nafar ishchi xizmatchi mehnat qilayotgan zavodning asosiy faoliyati kombinat korxonalari ishlab chiqarishida foydalaniladigan asbob-uskunalarni ta'mirlash, zarur ehtiyot qismlarini yetkazib berishdan iborat. Maskanda mehnat muhofazasi bo'yicha barcha sharoitlar yaratilgan. 2019-yil yakunlari bo'yicha bizda mahalliylashtirish davlat dasturi bo'yicha 43.7 million dollarlik mahsulot biz ishlab chiqardik. Yangi shakllangan parlament a'zolarining, shuningdek, Moskva Federal Davlat Avtonom Oliy ta'lim muassasasi, Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti missisining Olmaliq shahridagi filiali yoshlari bilan uchrashuvi yanada qiziqarli va esda qolarli bo'ldi. Davlatimiz rahbarining Oliy majlisga yo'llagan murojaatnomasi targ'iboti hamda mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun ijrosini o'rganish bo'yicha tashkil etilgan tadbirda deputatlar yoshlarni qiziqtirgan savollarga javob berdi. Субтитры